buxoriy imom hazratlarini ziyoratlariga borganimda musulmonni o'g'il qizlari haligi kelinni haliginisini kiyib olgan oq fatasini kiyib olgan man ochiq bilaklari yo'qda qo'ltiqlashib yigirmata erkak yigirmata ayol qizlar bilan shayka bilan ma qilib yuribdi maza qilib qop qora negirlar imomi buxoriyni maqbaralariga qiblaga qarab turib basikom oyoq kiyimini ho ana yerga tashlab kelgan tik turib yig'lab dot deb qur'on o'qiyapti haligi kuyovni ushladim ey san musulmonmisan o degirni ko'ryapsanmi nima qilyapti buxoriyni hurmati uchun basikom turib qur'on o'qiyapti san musulmon bo'lsang san qur'on o'qiy olasanmi nimaga kelding bu yerga yarim yalang'och xotiningni yetaklabsan manga dadalarimiz aashu yerga borgin deguvdi ziyorat qilinglar devudi deydi mana musulmon nima qilyapti bu yoqda o'zbek qop qora habash nima qilyapti vatandoshimiz millatimizni faxri bo'lgan zotlarga qanaqa hurmat saqlayapi